O hürmetli obunachilar, Tesla avtomashinamiz mana egasi ham keldi. 2020-yil. Kraskalar qanday ekan buni? Toza. Hop toza. 360lari ham bor, ha bularda. Xo'p, probegini qancha dediz? 22000. 22. Mana oching bir tomosha qilaylik, bundan to'k bormi, nima bor buning ichida? Tesla mı bu? Ha, shu Tesla degan Ilonjonni mashinasi. Ilonjon chiqargan. Elon Musk degan bolacha bor-ku? Ha, shu bolaniki. Ye, motor qani? Ha, bu elektromobilda, ha? Ya, nima desa yopilib ketdimi? Mana bu. Sog'lar yaxshimi? Obunachilar. Ha, kecha shunday edik. O'rtoqlar bu yerda xullas motor endi nima deydi? Elektromobil bular bilasizlar. Elon Musk degan bola. Cha kallali bola chiqdi bu. Xullas 48 ming deb turibmiz, ha? Mana Tesla. Endi mana bular endi vaqti yonadi, ha? LED bo'lib. Balon necha razmer? 18 mi, 20 mi? Mishinin balonlar qo'yilgan sakadiska 18 razmer, 235 ga 45 razmer. Balonlar xarajat qilmaymiz, xudo xolasa top toza. Yo'q bo'lsa, sal problema. Yo'q-a? Alloh xolasa. Mana dalillar, telefon nomer 97013-4333. Hozir salonda o'tirib yana ko'rsatamiz, xudo xolasa. 2 yil bo'ladimi? 3 soat yo'qmi? Mana oqqa shunaqa qilingan spesialni menimcha. Oq qora qilibmi? Ye, mana bu yerda kameralar yana 360 dedik bo'ya, tomlar polni shishadan bo'lgan. Çünkü bilasizlar metal qimmat hozir. Bular shu yerdan unumli foydalanibdi mana. Aquaprint, mana bu Alicantara'dan apshipkalarimiz ekan, koja. Bitta ham yana nimadir bor. Uy oynalar mana ko'tariladi menimcha. Xo'p, kojinni chiqol, sidinalarimiz. Eshiklari ham yaxshi mana ekanamishdi, o'chlarida mana stoyka-stoykalari yo'q. Orqa holatlari elektromobil. Yerda ham mana bagajchamiz bor, yaxshi. Mana bu qanday? Mana bunda yopilsa kerak u? Ha bu. Ha shunday qo'yaveramiz, ha? Mana bu o'rtoqlar, lekin mana shu joyi zo'r yarashgan. Dual motors degan joydan stop sensorlari ham bor ekan. Mana hozir salonni ko'ramiz o'rtoqlar. Jon bismillah. Mana bu haqiqiy, mana 100% yog'och bo'lsa kerak, ha? Mana bunisi o'rtoqlar toza daraxtdan qilingan o'ta. Mana bu. Uy, mana bunda ochilyaptimi bu? Yo'q, qo'lda yopamiz. Ha, qo'lda. Qo'lda yopamiz deb edi, knopkani ochilyapti. Xullas, bu yerda hamma funksiyalari bor, bu yerdan o'zlaring tushunib olasizlar. Endi hozir darskanani aytadigan bo'lsak, bizga vaqtimiz ko'p ketadi. Mana bu yerda ham katta bar bor. Yana mana bu barlarimiz ham rosa katta mana. I, mana bu yana bu yoqqa ochiladi. USB kabellar tushadi mana bu yerda. Besprovodnoy bormi-kan bunda, yo'qmi-kan? Yo'q. Ha, besprovodnoy qo'ymoqdi lekin. Bu qandaydir yopilish kerak shekilda. Ye qoyilik, biz o'zbekchasiga bosyotibmiz. 48 mingdan o'tamiz menda aka buni? Yo'q, o'taveramiz. Tomlarni tomosha qilishlaring mumkin. Mana o'rtoqlar, quyosh tomosha qilib ketaverasizlar dalda. Mana. Xullas, mana bulari. Ha, oynachalari sindirib qo'yibdi oynani. Qoyil lekin gap yo'q. Zo'r ishlangan mashina. Ha, zapravkasi qanday bo'lyapti aka shuni? 500 km ga yetadi. Bir zapravkasi. Uyga to'ldirsak bo'ladi, ha buni? Bo'ladi, bo'ladi. Ana 220 voltga. Bistrilari ham bor. Assalomu alaykum. Bistri zaryadi qancha vaqtda to'ladi shunda? 2 soatda to'ladi. O'z zo'rku. 380 voltda to'xtatdi, ha? 380 tortsa 2 soatda. Uydagida 10 soat. Ko'chada zapravka qiladigan bo'lsak, necha pulga to'ldiramiz aka buni? 20 ming so'm. 20 ming so'm. Ha, uydagi endi arzonroq tushadi. 5-6 ming so'm bo'lsa kerak, ha? Mana o'rtoqlar mashina. Faqat mana bunga nima deydi, lilonim kovriklar qo'yib olasizlar. Endi shaharda yuraman desangiz, o'zingiz bilasizlar, endi chang-tang mana qilib ketmaydi. Kojasi naturalni koja ishlangan sidinkalar. Mana bu yer ham naturalni yog'ochdan qilingan. Qoyil lekin gap yo'q. Nomerlari ana shu, ha? Ha, o'sha. Shunda ko'rsatavering. O'rtoqlar, mana 97lik 013 4333. Ha, bankka ham bo'laveradi, ha, bu Cheriz bank. Cheriz bank ham bor. Varianti qanaqa? Variant. Variant gaplashiladi u. Mashinagami yo anaqagami? Ayta, mashina bersa, mashinaning ustidan ham. Agar naqd pul beradi. Gaplashaveramiz. Xullas, Tesla'ni o'rtoqlar telefonlashasizlarda mana bu akalar bilan gaplashaverasizlar, lekin mana bu onda stoykalari yo'q. Shunda eshik o'zi oynani yopsalaring, mana shunda stoykaga yopilaverar ekan. O'ta go'zal ishlangan mashina. Telefonlashasizlarda bog'lanib kelaverasizlar. Mana bu yerda yana sensorlar ham bor, chunki yonda abgon qiladiganlar ko'rsatadigan 360 gradus kameralari bilan. Mana bu yerda mana
Nerede? 360 kilometre git orası var. Kullas numaralar yazamız, telefonlaşıp yaplaşıp olası olası olası. Tesla oldu buna. Ortağlar, eğer zapkasla muamma buladığımızı, onlar promoy Amerika'dan onları bir aramızda. Tanışlar bu oraya da. Ya bu Uyuşuk'tan kegen kim de ha? Karındaşlar ya da mı? Akıl kalır. Kullas, bana şuna kadar ortağlar.